Salom do'stlar, bugun sizlar bilan man Ibrohim. Bu bizning yangi kanal. E'tibor bermaysizlar. Xo'p. Bu yangi kanalda biza o'sha videolar faqat yesishtoga endi ikkinchi kanal ham ochdik. Xo'p. Kirib obuna bo'laveringlar. Bu hech qanaqa fake emas. Xo'p. Bugungi videomiz kuchaytirish bilan futbolchilar. Mana sizlarga. Mana sizlarga. Xo'p, oldim. Ko'rsatmadim, uzr. Mbappe oldim. Bu pakdan chiqdi bu. Institutsiylar mana. Boshqa hech kim olmadim manimcha. Ha, xo'p. Hamma biladi. Xo'p, birinchi mana boshlaymiz. Xo'p, контроль, сила. Контроль. Сила, контроль. Контроль mayli. Да. Kuchaydi, xo'p. Keyingisini ochamiz yana bitta. Удар. Скорость. Xo'p. Endi tugadi. Endi biza Ronaldo, Rodrigo, отбор. Bunisi sol удар. Keyingisi Valverde, отбор. 86 bo'ldi reytingi Valverdeni. Bu o'chib ketmaydi, если что. Xo'p. Brahim Diaz, pas. Brahim Diaz, pas. Pas. Anaqaga Jotaga ham ko'proq tushish uchun anaqa olib qo'yaman. Shaxsiyga, xo'p. Oxirgisi bizada pas. Trent Alexander Arnold, xo'p. Endi kimga dedi? Alabaga выносливость. Xo'p. Скорость Карвахаль. Agar bunga ulgurmasak, keyingi qismi ham bo'ladi. Arda Guler, xo'p. 75 reytingi hali ham. Xo'p, Aurelien Tchouameni, tezlik. Bilmasam ruschasiga ketaman. Og'zimdan chiqib ketishi ham mumkin. Xo'p, Jota, tezlik. Mario. Выносливость. Hop, ketdi. David Alaba, kuch. Сила. Ikkinchi qismi ham bo'lishi mumkin, agar ulgurmasak. Sulu. Выносливость. Опа. Витинья. Витинья. Xato. Mayli. Ketdi keyingisi Eder Militao. Tezlik. Oxirida o'tamiz anaqalarga, redkilarga. Kamavinga, kuch. Сила, hop. Keyingisi Rodrigo. Ускорение. Tezlanish. Va Fran Garcia. Kuch. Kuch. Va Valverde, Federico Valverde, выносливость. Уже 86 dan oshdi. Anchadan beri yig'ib o'tirdim mana shu videoga. Bu yangi kanalimizdagi birinchi video. Xo'p, tezlik. Tezlik. Fran Garcia. Og'zimga qamit bermaysizlar. Xo'p, Vitinha, tezlik. Arda Guler, tezlik. Ko'pchilik tezlikka tushyapti. Xo'p, Federico Valverde, tezlik. Hammaga tezlik tushyapti menimcha. Kimga? Выносливость Rodrigo. Valverde 86 bo'lib ketdi. O'zi necha reytingi bilmadim. Xo'p. Выносливость. Карвахаль, выносливость. Выносливость. Выносливость bilan tezlikka o'tyapti. Ускорение. Keyingi сила bo'lsa, вообще zo'r bo'lardi. Xo'p. Voy, tezlik, ускорение, Mendy, Brahim Diaz 80, ускорение, выносливость. Oxirgi редкий si bu Alvaro Carreras, tezlik bilan ускорение, Diogo Jota скорость bilan, tezlik bilan kuch. Oxirgisi darvozabon qoldi. Tibo Kurtua, рук, qo'l. Kurtua bilan ko'p gol ursam, ishonmasanglar, mana isboti bor. Hozir mana. Kurtua qachon urdi? Mana. Mana aynan mana shu yerda, hozir chizib ko'rsataman. Mana Kurtua, mana. Mana, voy. O'chirib turaman. Qani Tibo Kurtua? Topsanglar, kommentga yozinglar. Hop. Mana. Mana Tibo Kurtua hozir. Mana. Mana gollar, mana gol. Xo'p, do'stlar. Videomiz shundan iborat. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar.